Bugün Termiz Davlat Pedagogika Institutu talabalari o'rtasida, ya'ni yoshlar o'rtasida migratsiya, odam savdosiga qarshi kurashish va korrupsiya holatlarini oldini olish bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlarini, ya'ni tushunchalar berildi. Bunda nafaqat davlat tashkilotlari, ya'ni nodavlat notijorat tashkilotlarining o'rni muhim va har birimizning zimmamizdagi mas'uliyatdir bu. Odam savdosiga, korrupsion holatlarga qarshi kurash hammamizning zimmamizdagi mas'uliyatdir. Mana shu mavzuda bugun Termiz davlat pedagogika institutida yoshlar o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlarini olib bordik, ya'ni tadbir o'tkazdik, tadbir suhbati. Bunda xalq deputatlari kengash huzuridagi jamoat fondi rahbari Nurdin Rashidovich va Isfoli avlod nodavlat tashkiloti rahbari Boriyo Rano, nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi hamkorligida tadbir tashkillashtirildi. Jamiyatda tashkil etildi, yashar o'zida, bayram kunlarida. Hozirgi kunda